Salom, Dunyo Show kanaliga xush kelibsiz. Hozirgi video rolikimizda xotira, kunduzgi uyqu va yangi sayyora haqida bilib olamiz. Demak, boshladik. Xotira qorong'ulikda uyg'onadi. Bugungi texnika taraqqiyoti va axborot asri xotiramizni ancha pasaytirib qo'ygani bor gap. Axir, ma'lumot, axborot ko'p bo'lgach, miya ham qay birini sig'dira olsin. Qarabsizki, yosh u qari xotiradan shikoyat qiladi. Ammo eslash qobiliyatini tarbiyalash mumkin ekan. Endilikda yodga olishning yana bir qulay, ishonchli yo'li topildi. Britaniyalik olimlar biror ma'lumotni ko'zni yumgan holatda yodga olish osonroqligini aniqlashdi. Buning uchun tajriba o'tkazilib, unda 178 nafar kishi qatnashdi. Ular sodir etilgan o'g'irlik jinoyati tasviri tushirilgan videoni tomosha qilishgach, jinoyat bilan bog'liq bo'lgan savollarga ikki ko'zlari ochiq va yumilgan holatda javob berishdi. Natijada esa ko'z yumuq holatda tasvirdagi ko'proq tafsilotlar yodda qolgani ma'lum bo'ldi. Shuningdek, eshitish orqali olingan ma'lumotlar ham xuddi shu tarzda sinovdan o'tkazildi va unda ham ikkinchi holat ustun chiqdi. Kunduzgi uyqu koni foyda. Uyquchi bo'lish yaxshi odat emas. Ammo ba'zan uyqusizlik oqibatida ishchanlik qobiliyatingiz pasayishi bu kayfiyatga ham ta'sir etishi mumkin. Buyuk Britaniya va Germaniya universitetlari olimlari uyqu va rivojlanish o'rtasidagi aloqani o'rganib chiqishdi. Tajribada 6 oylikdan 1 yoshgacha bo'lgan go'daklardan 216 nafarini qatnashtirib, harakatli o'yinni bajartirishdi. So'ng kichkintoylar qo'g'irchoq qo'lidagi qo'lqopni yechish mashg'ulotini qanchalik o'zlashtirishgani aniqlandi. Jarayonda kunduzi hech bo'lmaganda yarim soat uxlagan bola bu harakatni adashmay, xarxasha qilmay bajardi. Psixologiya fanlari doktori Jen Gerbetning fikricha, bola aqli faoliyatini rivojlantirish uchun muhim bo'lgan uyquning o'rni kattalar uchun ham foydali. Kunduzi bir mizg'ib olish bilan ko'plab hayotiy masalalar yechimi ijobiy hal bo'lishi mumkin. Shuningdek, olimlar uxlash oldidan kitob mutolaa qilish xotirani mustahkamlashini qayd etishmoqda. Bilasizmi, bizning galaktikada yangi sayyora topildi. Samodagi sir sinoatlar hamisha insonni hayratga solib, o'ziga chorlayveradi. Bu sirlar, hodisotlar yangi izlanishlarga yo'l ochmoqda. Ma'lumki, quyosh sistemasida 9 ta sayyora mavjudligi haqida bilardik. Ammo endi bu tushuncha yangilanadigan bo'ldi. Taniqli ispan astronomi, Madrid universiteti professori Carlos de la Fuente Marcosning fikricha, sayyoralar 9 tadan ko'p. Astronomning bu fikrga kelishiga quyosh sistemasining eng cheti, Kuiper belbog'ida g'aroyib osmon jismlarining harakati kuzatildi. Bu esa qandaydir ko'rinmas sayyora mavjudligi haqida bizga xabar beradi, deydi olim. Professor nazariyasiga ko'ra, sirasini aytganda, yirik osmon jismi orbitadagi nisbatan kichik va yiroqroq obyektlarning harakatlanishiga ta'sir etmoqda. Ushbu hozircha ma'lum sayyoralarning hajmi yerdan biroz kattaroq degan taxmin bor. Ayni paytda topilgan yangi sayyoralarning ikkitasi yerga juda o'xshash. Kepler teleskopi yordamida topilgan bu ikki sayyora o'z yulduzlari atrofida aylanadi. Tadqiqotchilar ularning yulduzlari bizning quyoshdan sovuqroqligini ma'lum qilishmoqda. Demak, endi siz ham xotirani titkilashga to'g'ri kelganda qanday yo'l tutishni, kunduz kuni uxlash foydaliligini bilasiz va osmonda yangi yulduzni qidirasiz. Hozirgi sizga bermoqchi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang, Dunyo Show bilan qoling.